Hammaga salom. Kimda qanday yangiliklar? Keling, izohlarda maqtanishma suv deb boshlab o'zingizning yangiliklaringizni yozib qoldiring. Masalan, menda uzoq depressiyadan chiqib, yana pakapakka qaytib keldim. Texnologiyamda qanday yangiliklar ekan? Keling, buni birga bilib olamiz. iPhone 15 qanday ko'rinishda bo'ladi? iPhone 15 Ultra 2000 dollar bo'lishi rostmi? Samsungda 440 megapiksellik kamera tayyorlanyapti. Shovqin orqali 38 million dollar pul topish mumkinmi? Avtopilotli velosipedni ixtiro qilishdimi? Xiaomi mashina ishlab chiqarishni boshlaydi. Tesla nihoyat Cybertruck'ni sotuvga chiqaradimi? Videoni oxirigacha ko'rsangiz, mana bunday sovg'ani yutib olishingiz mumkin. O'zi texnik yangiliklarni men aytib beraman, siz videoni ko'rmaysizmi? Tabiiyki, birinchi bo'lib iPhone yangiliklaridan boshlaymiz. iPhone 15 doimgidek sentyabr o'rtalarida chiqishi kutilmoqda. Nima yangiliklar bo'lar ekan? Yana raqamini yangilab hech qanday o'zgartirishlarsiz sotishni boshlashadi deyishingiz mumkin, lekin yo'q. Keling, hozir eng asosiy yangiliklarni aytib o'tamiz. Yangi iPhone oq, qora, sariq, olovrang va ko'k, ya'ni 5 xil ranglarda chiqadi deb taxmin qilishyapti. 2024-yil bahorida qizil rangda ham chiqishi mumkin. Bundan tashqari, internetda titan kulrang iPhone 15 ning renderlari chiqdi. U ham sotuvga chiqishi mumkin. Lekin oltin rangdagi iPhone 15 bo'lmaydi. O'zi nima deb o'ylaysiz? iPhone'larga qanday rang yarashadi? Yangi iPhone'larda xotirasini 2 terabaytgacha ko'tarishmoqchi. Pro versiyalarda bo'lsa 2x zoom qilib beradigan periskop kamerani ham qo'shmoqchi. Shuning ortidan ham yangi iPhone'larning narxi 100 dollarga qimmatlashadi deb aytishmoqda. Yangi iPhone'lar Lightning emas, Type-C bilan chiqishini o'zingiz ham bilsangiz kerak. Lekin simlar birta shu taraflama o'zgarmaydi. iPhone qanday rangda bo'lsa, simlar ham shunday rangda bo'ladi. Avval iPhone'lar maksimum 20-27 watt zaryadga olishgan bo'lsa, yangi iPhone'larda 35 watt bo'ladi. Apple'da anana bo'lgandek, Pro versiyasi ancha yaxshiroq bo'ladi. iPhone 15 Pro versiyasida shnuri deyarli 1 metr va 150 watt kecha quvvatlantirishi mumkin. Ma'lumotlar almashuvi esa 40 gigabit sekund kecha chiqishi mumkin. Yangi odi iPhone'larda esa USB 2.0 bo'ladi. Kelinglar, mitti iPhone'ni hurmatiga like bosib, komentariyalarga joy jannatda bo'lsin deb yozib qoldiramiz. iPhone 15 Pro Max esa iPhone 15 Ultra deb nomlanishi mumkin. Boshqa iPhone'larga qaraganda 3-4 hafta keyinroq chiqishi mumkin ekan. Agar rostdan ham shunday bo'lsa, texnoblogerlar bitta emas, ikkita video olishga majbur. Apple'ning shu borasidagi taqdimoti 12 sentyabrda bo'lib o'tadi. Jonli efir qilaylikmi yoki taqdimotdan keyin tezda hamma muhim yangiliklarni qisqa qilib tayyorlaylikmi? Izohlarda yozib qoldiring. Agar siz biz pakapak iPhone 15 haqida birinchi bo'lib video olishimizni xohlasangiz, ya'ni chet elga borib, sotib olib, qaytib kelib video olishimizni xohlasangiz, ushbu videoni pastida 15 mingta like, 1.5 mingta like yig'ishimiz kerak. 1.5 mingta chunki iPhone 15. 15 mingta yig'ib bilsak ham yomon bo'lmasdi. Xo'p, yana yangiliklarga qaytsak, Apple iPhone egalariga 500 million dollar kompensatsiya to'laydigan bo'ldi. Bilsangiz kerak, yangi iPhone chiqqanidan keyin eski iPhone'lar sekinroq ishlashni boshlaydi. Shuni sezib, odamlar 2020-yilgacha Apple'ni sudga berib kelgan. Shuncha sud ishlaridan keyin Apple kompensatsiyani to'lashga rozi bo'lib, to'lovlarni 2020-yil 6-oktyabrgacha arz qilgan iPhone 6, iPhone 6 Plus, iPhone 6S, iPhone 6S Plus, iPhone 7, iPhone 7 Plus va iPhone SE egalariga beradigan bo'ldi. Yangi SE 4 ni ham dizayni internetga chiqdi. SE 4 iPhone 14 ga ko'rinishi jihatdan o'xshab ketadi, faqat unda bitta kamera bo'ladi. Nima deb o'ylaysizlar, o'zi SE sotib olishga arziydimi? MacBook'ning displeyi singan odamlar noutbukdan yangi uslubda foydalanishni o'ylab topishdi. Ular ekranni olib tashlab, noutbukni monitorga ulashyapti. Kimda shunday muammo bo'lsa, foydalaning. Agar Samsung Flip va Fold 5 haqidagi videomizni ko'rgan bo'lsangiz, Flipga chihol taqqan anda Flipning tashqi ekrani ham xuddi shu rangga kirganini eslashingiz kerak. Endi Apple Watchda ham shunga o'xshash texnologiya chiqadi. Soatga taqilgan tasma qanday rangda bo'lsa, siferblat ham shunday rangda bo'ladi. 21-asr uchun oddiy narsa bo'lsa ham, lekin menga aynan shunday detallar yoqadi. Samsung ham bekor o'tirgani yo'q. Yaqinda har doimgidek Apple'ni ustidan kuladigan trolling reklama video chiqardi. Qiziq tomoni shundaki, uni siz ham sinab ko'rishingiz mumkin, faqatgina sizda 2 ta iPhone bo'lishi kerak. Try Galaxy Web dasturi orqali 2 ta iPhone'ni xuddi bitta Samsung Fold'dan foydalangandek ishlatsangiz bo'ladi. Ikkita iPhone'i borlar, sinab ko'ring. Oxirgi Samsung haqida videomdan keyin Samsung'ga o'tish niyatim jiddiy. Chunki bunga sabablar ham ko'p. Samsung hozir 320 va 440 megapiksellik kameralar ustida ishlayapti. Bundan tashqari, yaqinda Samsung hammadan birinchi bo'lib ramkasiz to'liq displeyni ham ishlab chiqdi. Xo'sh, Samsung ham endi topmi? A? Piksel?
Google'ning ham qolib ketgisi kelmayapti. Pixel 8 Pro da Samsung va iPhone'da bo'lmagan yangi funksiya qo'shilishi kutilmoqda. Internetda hali rasman tasdiqlanmagan Pixel 8 Pro dagi yangi funksiyani promo videolari tarqalib ketdi. Reklamaga ishonadigan bo'lsak, Audio Magic Eraser funksiyasi videodagi keraksiz ovoz va shovqinlarni olib tashlash imkoniyatini beradi. Google kameraning dizayni ham yangilanadi. Avvalroq yangi smartfon termometr datchikini olishini e'lon qilishgandi. Telefonga o'zi termometr nima kerak? Keling endi boshqa chiqishi kutilayotgan smartfonlar haqida gapirib o'tsam. iPhone'ning ustiga yomg'ir yog'ayotganda ishlatish qiyin, lekin OnePlus dagilar yomg'ir quyaversa ham to'g'ri ishlaydigan OnePlus Ace 2 Pro smartfonini e'lon qilishdi. Xarakteristikasi ham chakka emas. Snapdragon 8 Gen 2, 24 GB operativka va 1 TB doimiy xotira. Hattoki 150 Watt zaryadka ham bor. Xiaomi'da telefonlar borasida zo'r yangiliklar bo'lmasa ham, ular itlar va mashinalar bozorini ham egallashmoqchi. Xiaomi'ning yangilangan CyberDog yoki CyberDog 2 robot kuchugi Salto ota oladi. Kuchugining og'irligi 809 kg va u 1.6 metr sekund tezlikda harakatlanadi. Robot kuchukda keyin quloqchalar paydo bo'lgan. Bundan tashqari robot kuchuk odamni aniqlay olishi va ovozli buyruqlarni bajarishi mumkin. Xullas, kuchuklar hayratda. Odamlar ham. Endi katta bolalarni qiziqtiradigan yangilik. Xiaomi elektromobiliga to'xtalsak. Xiaomi MS 11 deb nomlanadigan sedanning yashirib olingan suratlari internetga chiqib ketdi. 1 kilovatt tezkor zaryadka bo'lishi va 800 kilometrgacha masofa bosa olishi kutilmoqda. Sotuvda 2024-yilda bo'ladi. Hayotgancha keyingi videomiz yana bir smartfon ishlab chiqaruvchi Huawei'ning gibrid avtomobili haqida bo'ladi. Menimcha yaqin orada Samsung va hattoki Artel ham elektromobil ishlab chiqaradi. Kerak. Tesla va nihoyat Cybertruck'ni sotuvga chiqardi. Faqat u kartondan. Kravat. Mushuklar uchun. Mushukborlar mushugingizdan bebaho fikrini so'rab, izohlarda yozib qoldiring. Jiddiylashadigan bo'lsak, hali Cybertruck sotuvda yo'q. Lekin Amerikadagi zavodlarda va parkovkalarda tayyor Cybertruck'lar turganining videolari internetga ko'p chiqishni boshlayapti. Endi yangiliklardan charchaganlar uchun musiqiy tanaffus. Sun'iy intellekt TikTok'da trendligicha qolayotgan Gangsta's Paradise qo'shig'ini tish shotkasi orqali qo'yladi. Eshiting. Sun'iy intellekt kulgili, lekin hozirning o'zida yo'q, odamlarda ish joyini tortib olishga harakat qilib boryapti. Masalan, Bebot robot haydovchisi har qanday mashinani hayday oladi. 10-20 yillardan keyin haydovchi va uchuvchilar kerak bo'lmay qolishi ham mumkin. Shu bilan birga sun'iy intellektlar yoqimsiz ishlarni odamlar o'rnidan ham qilishi mumkin. Somatic roboti bozorga chiqdi va sizning o'rningizga uyingizni tozalashga tayyor. Robotni sotib ola olmaysiz, lekin uni 1000 AQSh dollariga bir oyga ijaraga olishingiz mumkin. Buning evaziga mashina haftasiga 40 soat siz uchun tozalash ishlari bilan band bo'ladi. Yosh bolali ota-onalarga ham endi sun'iy intellekt yordam berishi mumkin. Hugging Face platformasidagi Image to Story neyrotarmog'i farzandingiz shu rasm bo'yicha ertak aytib bering deganida sizni hamma bosh og'riqdan xalos qiladi, chunki o'rningizga rasmga qarab ertak tuzib beradi. Yaqin orada boshlig'ingiz qanday ishlayotganligingizni tekshirish uchun sun'iy intellektdan ham foydalanishi mumkin. Bu videoni umidakiga ko'rsatmanglar. Masalan, Rossiyadagi kafeinadagi ishchilar qancha kofe tayyorlaganini va qanday harakatlar qilinganini ko'rib tekshirib boradi. Hattoki qaysi xaridor kafeda qancha bo'lganligini ham hisoblab boradi. Shunday sun'iy intellekt sizning ishxonangizda bo'lsa-ya, Windows operatsion tizimi ham sun'iy intellekt yordamida ishlashga o'tayapti. Masalan, keyingi katta obnovleniyada hammaga tanish bo'lgan o'sha oddiy paintga odam aytgani bo'yicha rasm chizadigan sun'iy intellektni qo'shmoqchi. Masalan, men paintni asl holatda qolish tarafdoriman, chunki u o'tmish haqida qandaydir nostalgiya berib turishi kerak. Sun'iy intellekt bor, boshqa dastur yaratish ham zarar bo'lmaydi. O'zi sizlarda ob-havo qanday? Isib ketmayapsizlarmi? Cuva Pro startupi o'zi bilan olib yurishi mumkin bo'lgan konditsionerni ishlab chiqarishdi. 8 soat ishlaydigan bu konditsionerni tanangizni xohlagan joyga qo'yib, jaziramada ham salqingina bo'lib yursangiz bo'ladi, deb aytishyapti bu qurilmani yaratganlar. Lekin menimcha, qaysidir joyini bu konditsioner shamollatib qo'yishi mumkin.
Lekin baribir qiziq, kafega noutbukni olib borganda quloqchinlarni esdan chiqaradiganlar uchun Xitoyning MetaFuni kompaniyasi ichida quloqchinlar uchun joy bo'ladigan noutbukni o'ylab topishdi. Juda murakkab texnologiya emas, lekin ancha foydaliga o'xshaydi. Internetdagi yigit 4 oy ichida avtopilotli velosipedni o'ylab topdi. Hattoki og'ir yuk qo'yilsa ham velosiped yiqilib ketmaydi. Uning nomi esa Gentry Brew 8. Fan ortidan har xil qiziqarli, kulguli va ba'zida g'alati narsalar qilishadi. Lekin texnologiyalar hayotni yaxshilashi bu aniq. Masalan, yaqinda insult kechirgan odamlar bemalol muloqot qila olishi uchun raqamli avatar yaratishdi. Videodagi ayol insultdan so'ng gapirolmay qolgan. Keyin olimlar 253 ta elektroddan iborat neyra interfeysni uni miyasiga qo'yib, neyra tarmoqqa ayolning miyasidagi signallarni qabul qilib, o'zi o'rganishiga qo'yib berishgan. Bir necha haftadan keyin neyra tarmoq o'rganib bo'lib, u ayolning raqamli avatarini yaratadi va ayol 17 yil ichida birinchi marta avatari yordamida yaqinlari bilan bemalol suhbatlasha oladi. Bir o'ylab ko'ring, qanday baxt. Shunaqa narsalarni ko'rib, odam hayotdan minnatdor bo'lib ketadi. Hamma olimlar shunday deb o'ylasangiz, biroz adashasiz. Germaniyalik olimlar pashshalar ham aylanishni yoqtirishini aniqlashdi. Bunday harakatlanish yerdagi kamgina jonzotlarga yoqqanligi uchun ham olimlar bu eksperimentdan hayron qolishgan. Hozirgi paytda faqatgina murakkab texnologiya bilan yokida qandaydir o'zgacha bilim bilan katta pul topish mumkindek tuyulishi mumkin. Lekin oddiy shovqin bilan ham yilida 38 million dollar daromad ko'rish mumkin. Spotify oq shovqin podkastlari yiliga shuncha pul topayotganligini ko'rib, boshida ularni taqiqlab qo'ymoqchi bo'lgan, lekin yaqinda fikridan qaytgan. Oq shovqinlar qanday bo'lishiga qiziqsangiz, mana eshiting. Shunday qilib, bugungi Pakapak News soni yakunlanib qoldi, lekin videoning boshida sizni sog'a kutmoqda degan. Agar ushbu sog'ani yutib olmoqchi bo'lsangiz, videoning boshidan oxirigacha 3 ta pasxalkani topishingiz kerak. Masalan, videoning chekkasida turgan Pakapak yozuvi bu 4-chi pasxalka. Agar qolgan 3 tasini xatosiz topib, izohlarda birinchi bo'lib yozsangiz, sog'a sizniki. Bu Pakapak edi, sizlar bilan Setora bo'ldi. Hammaga xayr.